Assalomu alaykum. Do'stlar, YouTube ayrim kanallar uchun o'ziga xos tugmachani ishga tushirishga ruxsat berarkan. Bizning kanallarimizda ham bunday imkoniyat paydo bo'ldi. Agar loyihalarimizni qo'llab-quvvatlashni istasangiz, o'z hissangizni qo'shishingiz mumkin. Va biz ham o'z navbatida siz uchun maxsus tayyorlangan ko'rsatuvlarni taqdim etamiz. Maqsadimiz faqat ezgulik ulashish va bu ishda yonimizda ekanligingizdan minnatdormiz.